Assalomu alaykum hurmatli, hurmat talab, hurmatsiz bo'lib qolishdan qo'rqib, hurmatini bilib, hurmatli kanalga a'zo bo'lgan hurmatli, hurmatlilar. Sizlarni hurmat qilamiz. Kamina Ulug'bek Xonmedov. Bugun 1 iyul 2019 yil. Ajoyib xonanda, xushovoz xonanda Imron tomonidan yangragan men shu yomon qizni yaxshi ko'raman qo'shig'ini bezbetlarcha olib va uni buzib hozirgi zamonga aktual bo'lgan mavzuda, ya'ni alfonslar, ya'ni kim qizlarni puliga kun kechiradigan yigitlarimiz haqida qo'shiq kuyladik. Shu yomon qiz yaxshi ko'raman qo'shig'ini buzib, ya'ni men shu boyvachcha qizni yaxshi ko'raman qo'shig'i dunyoga keldi va bugun mana shu qo'shiqqa olingan klipni siz aziz kanalimiz obunachilariga taqdim etamiz. Kanalimizga a'zo bo'lganingiz uchun rahmat. Xudo xolasa bugun 1 iyul kech soat 20:00 da mana shu kanalda premyera bo'lib o'tadi. Premyerani ko'rgandan keyin, klip ko'rgandan keyin albatta hammangizdan klipga o'zingizlarni, munosabatingizlarni, kommentariyalarni, klassiklarni, laykilarni kutib qolaman. Hurmat bilan Hurmatbek. Yo'q, Ulug'bek. Sog' bo'linglar.